Hurmatli obunachilar, pachka Jiguli 06 ni ko'rganmisizlar? Men javob beraman, hech qayerda bunaqasini ko'rmagansizlar. Pachka zavod holatida turibdi. Juda 06 ming shunday probekchasi. Pachka turibdi bunaqa, changlariga qaray, changlari ham pul turadi buni. Qaranglar. Bu holatini ko'rsataman, vashsha qo'yilib qolasizlar. Hozirda Maykar avtosalonimizda turibdi. Kechasi olib keldik. Hamma joy radnoy, yangisi do'stlar. Bitta like bosinglar, men ko'rsatishni boshlayman. Qaranglar balonini, baloni. Pachka. Ko'rasizlarmi? Shubalari qaycha turibdi. Yangi, bittasini to'kilmagan. Polnosti pachka mashin. Hech qayerda ko'rmagansizlar. Motorlarni ko'rsataman, 011 motor bilan turibdi. Ochilmagan. Pachka. Uzunun yog'lari bilan turibdi do'stlar. Yuvilmagan mana. Qanday bo'lsa, shunday saqlanib kelgan. Umuman haydalmagan mashin. Kamroq u yoq bu yoqqa yurgan, tamom. Yonishiga qaranglar, yonapti hamma joy. Polnosti zavodskoy holati mana shunaqa bo'ladi do'stlar, 06. Kovriklariga qaranglar, mana sidenlariga qaranglar, siden. Polnosti zavodskoy holati mana. Hech qaysi bozorda, hech qayerda ko'rmagansizlar buni. Pachka haqiqisi, u yasalmagan do'stlar. Pachka 06. Uni 16851 probega. Halol o'ziniki 100% любой joyda tekshirasizlar. Pachka mashina. Oxirida narxini aytaman, voydot deb yuborasizlar lekin. Aptechkalarga qarayli, aptechka. Sideni. Shi dahshat mashina. Yopilishlariga qara mana, haqiqiy yopilishi mana shunday bo'ladi. Ko'rasizlarmi? Bunaqasi daje jentrada bo'lmaydi. Bilmasam Malibu ham bunaqa yopilmasin kerak-ku. Erkaklarda uchrovchi jinsiy faoliyat kasalliklari muammosini Prostamix'ga ishonib topshiring. Prostamix surunkali prostatit, prostata bezadenomasi, ikkilamchi bepushtlik, jinsiy zaiflikka qarshi faol kurashadi. Tabiiyligi, foydaliligi va halolligi bilan ajralib turadigan Prostamix sizdagi muammolarni bartaraf etadi. Prostamix bilan lazzatli hayot sari. Hoziroq bog'laning va bepul konsultatsiyaga ega bo'ling. Baxshat do'stlar. Pachka mana bu yerda instruksiyasi yozilgan. Shunday chang do'stlar, mana qotib ketgan turishdi. Maza qilibsizlarmi ko'rib? Bitta like bosinglar do'stlar. Hozirda Maykar avtosalonida Samarqandda turibdi. Arqasini ko'rsatay sizlarga, obshivkalar. Pachka. Hozir bitta daftarchasini ko'rsatay sizlarga, daftarcha. Bunaqa daftarchani bilmasam bir ko'rganmisizlarmi, yo'qmi? 100% javob beraman. 80% siz ko'rmagansizlar bunaqa daftarchasini. Rukadovoz po remont. Mana oldi. Daftarchasiga qaranglar, men o'zim ham birinchi marta ko'ryapman, to'g'risi. Sizlar bilan birga ko'ray dedim shuni. Videoga olib. Hammasi instruksiyalar. Bizlar ko'rapsizlar instruksiyasini. Vahshiy dahshat, hozir boshqa nimalarni ko'rsataman. Bu komplektida bor ekan-ku o'sha paytlarda. Bu avariyniki. Xo'p, bu yerda fara dополнительнисi. Bu mana stopnikmi, огнетушитель, mana benzin qo'yadigan narsasi. Bu yerda bu adashmasa mana u rozetkami simda. Bu nasos avvalgi mana u nasoschasi. Xo'p, bu yerda yana qandaydir qog'oz. Buni qaranglar. Amburchasiga qaranglar, amburchasiga. Amburchasiga qaranglar. Pachka. Avvallar shu yoshligimda shunaqa amburchalarni ko'rganmanda. Kalit palit, hammasi yangi pachka holatda turibdi. Do'stlar, narxini aytsam, lekin hayron bo'lasizlar, lekin. Aytami yo'qmi? Do'stlar, nima deysizlar? Narxini aytaman. $13,000 ekan do'stlar, narxi.
13000 dollar. Hozirda Maykar avtosalonga olib kelib qo'yganmiz. Buni o'zi do'stlar muzeyga saqlash kerak-da. Bu yerda turibdi lekin. Dahshat. Bu prosta bir ko'rishga kelsangizdan mayli shu mashinani. Pachka 06 yangisini. Bu hech qanaqa podzelka emas, chistdi yangi mashina, o'zi 100%.